Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan Samsung modellarini flagman variant, ya'ni nisbatan yaxshiroq качество da ishlab beradigan variantlarni ko'rib chiqamiz. Narxlari, xudo xohlasa, 150 dollardan buyog'i, xudo xohlasa, 650 dollargacha bor. Birinchi ko'rib chiqadigan modelimiz Samsung Galaxy S21 5G 8256. Xarakteristikasi shunaqa. Mabodo xarakteristikasi qolib ketgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilsanglar, batafsil tushuntirib beramiz. Ho'p, buni narxi, holati yaxshi, ochilmagan, remont bo'lmagan. Obunachilar uchun, kuzatuvchilar uchun, YouTubedan keldik desanglar, 160 dollar qilib beriladi. Ho'p, sizlarga kichkina e'lon sifatida aytib o'tib ketaman. Bizni Telegram, Instagram sahifalarimizda Ramazon oyi munosabati bilan har kunlik challenge sifatida bitta telefon, bitta model aksiyaga qo'yiladi. Challenge, ya'ni har kuni qo'yib borilyapti. YouTube kanalimizga obuna bo'linglar, Instagramga, Telegramga. Bu sizlar uchun yaxshi. Endi ma'lumotlari, xarakteristikalar, narxlari. YouTubeda endi har kunlik video, rasm joylash qiyin ehtimoli. Hatto Telegramda yoki Instagramda postlar kunora, har kuni kunora qo'yiladi. Telegramda ko'proq, Instagramda YouTubega nisbatan ko'proq. Endi sizlar uchun bu. Ho'p, obuna bo'lib kuzatinglar, bu yaxshi biz uchun, sizlar uchun ham ma'lumotlar. Ho'p, ikkinchi modelimiz Note 20 5G. Bu ham hamma, bu yerdagi hamma model 5G, ya'ni boshida aytib o'tganimdek flagman, ya'ni yaxshi качество dagi telefonlar. Ho'p, bular narxiga hozir yangi model olaman desangiz, xarakteristikasi bunaqa bo'lmaydi. Bir, bularchalik ishlab bera olmaydi. Ikki, bular bu, ya'ni ishlatilgan, sodda qilib aytganda ishlatilgan, lekin narxiga arziydigan modellar. Sizlar yomon narsa tavsiya qilmaymiz. Ho'p, buni ko'rib o'tamiz. Holati videoga qanaqa качество da tushyapti, buni bilmadim. Bu holati yaxshi. Kelsanglar, bemalol ko'rib, tekshirib, gaplashib ko'rib, hammasi imkoniyat bor. Bemalol kelinglar. Ho'p, bu model ruchkali bo'ladi. Ho'p, qanaqa ko'rinyapti? Ruchkalari bor, 5G, 8256 talik. Qobiliyatlari yaxshi, xullas, беспроводной zaryadka oladi. Ko'p bu yerdagi modellar hammasi shunaqa. Ho'p, kameralar juda tiniq, maza qilib ishlatasizlar. Ho'p, uchinchi model S21+. Bu modellar ko'p, juda ko'p so'rashadi. Bu model kam keladi, lekin sotuvi juda tez. 8256 bo'ladi. Ho'p, batareyka sig'imi 4500, ya'ni Redmidaqa yetib beradi degani bu degani. Yaxshi, juda ham yaxshi degani bu degani. 8256 5G. Ho'p, uchinchi modelimiz. Buni narxini aytib o'tmadim. Bu 235 dollar, bu 175 dollar. S22 5G model 8256 5G, hammasi 5G aytib o'tganimdek. Ho'p, bu juda ham скромный, iPhone'ga tortadigan qilib ishlab chiqarilgan. Qo'lingizda juda скромный turadi. Bu ayniqsa bolalarga, buni qizlarga pushti, pink, oq ranglari ham bor. Assortimentda kelsanglar bemalol. Buni narxini 250 dollar qilib beramiz. Ho'p. Ho'p, o'yin uchun ko'proq telefon so'ragan obunachilarimiz uchun Note 20 Ultra 5G modeli Snapdragon protsessor bo'ladi. 12 ga оперативка, 256 talik 5G. Ho'p, PUBG, turli xil kuchli o'yinlarda o'ynaydi. Maza qilib o'ynasanglar bo'ladi. Batareyka sig'imi 4500, bu yaxshi bu telefon uchun. Ho'p, PUBGda 90 FPS ochadi. 120 Hz. Buni narxini 285 dollar qilib beramiz. Mayli, 280 dollar qilib beramiz sizlar uchun. Bo'lsa bo'lsa sizlarga bo'lsin. S21 Ultra modeli. Ho'p, shunda bu yoqdan kelamiz. 21 Ultra 5G 12 ga 256 talik, holati yaxshi. Ideal desa ham bo'ladi. Ayblari yo'q, chunki ochilmagan, remont bo'lmagan. Garantiya kafolatlari bor do'konimizda. Ho'p, qimmatroq modellarga 5 oygacha, обычный modellarga 1 oy, eng kamida 2 oy, 1 oy, 2 oy garantiya beriladi. Biz o'zimiz tovarimizga уверен miz. Kelinglar, sotib olinglar, bo'ldi, kafolati bor. Ho'p, yana obunachilarimizdan, kuzatuvchilarimizdan kelgan ko'p savol bu Samsung modellarini, bugungi temamiz Samsung modeli bo'lgani uchun aytib o'taman. Variantga, ya'ni muddatli to'lovga olsa bo'ladimi, yo'qmi? Olsa bo'ladi. Endi agar olmoqchi bo'lsanglar, olsa bo'ladi. Buning uchun sharti bor: plastik karta bo'lishi kerak или Uzumdan limit chiqarish kerak. Open Shop, turli xil shunaqa programmalar orqali olsa bo'ladi. А так обычный bularga iCloud qo'yib bo'lmagani sababi uchun bular variantga chiqmaydi. А так Uzumdan olsa bo'ladi. Open Shop, shunga o'xshagan turli programmalar orqali chiqarsa bo'ladi. Buning uchun bitta sharti: plastigingizda pul aylangan bo'lishi kerak, bo'ldi. Ho'p. Qaysi modelda to'xtadik? S22 Ultra deb to'xtadik. Bu ham 12 256 5G. Xo'p, holat ideal, rangi розовый, ya'ni burg'un rang degan deyiladi. Bu женский rang emas. Bu 22 modeldagi trenddagi rang shu bo'ladi. Ya'ni har bir model ishlab chiqarilganda o'zini bitta rangi trendga chiqadi. Ya'ni o'sha hozirgi 16 Max eng endi iPhone'ga to'xtaladigan bo'lsak, desert rang. Обычный olganda женский hisoblanadi, lekin hozir iPhone'da женский emas. Xuddi o'shanga o'xshagan bu ham женский rang hisoblanmaydi. Agar olsanglar, agar rangi yoqmaydi desa, чехол qo'yib beramiz. Hammasi bor, hamma narsani iloji bor. Xo'p, buni narxini 380 dollar qilib beramiz. Именно o'sha YouTube'dan, Instagramdan, Telegramdan keldik deganlarga, обычный ko'chadan kelgan klientlarimizga bular boshqacha narxda sotiladi, ochig'i. Xo'p, 23 Ultra model. Holati ideal, ruchkalari bor. Ko'rsatib o'tishga videomizni, xo'p, hajmi kichikroq bo'lishi uchun hammasini ham bunaqa narsa qilayotganimiz yo'q. Mana, ruchkalari bor, o'zini rangida, hech qachon hech qanaqa narsa alishmagan, ochilmagan, remont bo'lmagan, holat ideal. Xo'p, 12 ga 256, 12 ga 512 ham bor. Pastda turibdi. Ularni ham ko'rib anaqa qilamiz. Xo'p, buni narxini 510 dollar qilib beraman. Qilib beramiz. Xo'p, 24 Plus. Bu ham juda скромный ishlab chiqarilgan. Rangi gold, holati ideal, 12 ga 256 5G. Xo'p, ekrani 120 Hz, juda tez, umuman qotmaydi, muammo bo'lmaydi. Ko'p yil ancha xizmatinglarni qiladi. Xullas, olsanglar, yaqinda keyin almashtirishinglar kerak bo'lmaydi. Hali bu o'zini yangi. Umuman o'zi hammasini ham olsanglar, vaqtinchalik telefon emas, обычный ko'proq muddatda ishlatsanglar bo'ladi bemalol. Ha, именно bunga kelsak, bundan keyin atigi hozir bitta model chiqdi xolos, ya'ni S25 chiqdi. Bu hali yangi model deb hisoblasa bo'ladi. Uni ishlatilgan, lekin hali eskirgani yo'q. Xo'p, buni narxini 490 dollar qilib beramiz. Holati ideal. Xo'p, oxirgi model kelsak, 24 Ultra. Bu oxirgi degani bu tugadi degani emas. Pastda juda ko'p tovarlarimiz bor. Videoga assortiment uchun qo'yganlarimiz shu. Holat ideal. Qo'limga olib ko'rsataman. Holat ideal, ruchkalari bor. 12 ga 512 talik. Xo'p, ekranlar hech qayerda dog', pog', fon, mon hech qanaqa narsa yo'q. Ishlatasizlar, olasizlar, maza qilib tutsanglar, baraka topib ishlatasizlar xullas. Yana bitta narsa, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu narsani ko'paytirganim sababi bu biz uchun kerak. Sizlar uchun ham yaxshi bu narsa. Biz uchun kerak, sizlar uchun ham yaxshi. Bu telefonimiz narxini, xo'p, mayli, sizlar uchun 645 dollar, 640 dollar beringlar, mayli. Xo'p, viloyatdagi, ya'ni biz manzilimiz Toshkent shahrida bo'lgani uchun viloyatdagi klientlar uchun, misol uchun telefon olmoqchi bo'lgan insonlar uchun, klientlar uchun nomer bor. Telefon qilinglar, o'sha Telegramda yozamiz, kelishamiz, video tashib beraman, xarakteristikasi hammasi gaplashiladi, to'g'ri kelsa chiqazib beraman. Ya'ni официальный BTS orqali, BTS pochta orqali chiqazib beraman. U hech qanaqa sizlardan pul olinmaydi. Faqat o'sha sizlarni tumaninglardagi ofisgacha tekin, agar uyinglargacha bo'lsa, yog'i pul qo'shiladi. Ну, tekin. Chiqazib beraman. BTSga borib, telefonni ko'rib, mana kelibdi, yoqib ko'rib, tekshirib, ma'qul kelsa, qolgan o'sha pulni, o'sha umuman o'zi telefonni pulini tashlab berasizlar. Bo'ldi, shu bilan olib chiqib, maza qilib ishlatasizlar. Ya'ni ishonch bo'lishi uchun. Hozir odamlar endi har xil odam bor, но birovni haqqi bizga kerak emas. Тем более Ramazon oyida. Xullas, do'konimizda kutib qolamiz. Agar uzoq yo'linglar uzoq bo'lsa, telefon orqali ham hal qilamiz. Ishlarga rivoj, ro'zada charchamanglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Instagram, Telegram hammasi bor. Oxirida yana bitta aytib o'taman. YouTube'ga video olish bu kunora uzoqroq muddat sarflanadi. To'g'risi, montaj qilinadi, olinadi, boshqa qilinadi, YouTube'ga joylanadi. Ну, Telegram, Instagramga ko'proq post joylanadi, ko'proq assortiment telefonlar bor. Linkini qoldiraman, obuna bo'lib qo'yinglar, mayli. Salomat bo'linglar.